Assalomu alaykum. Bugun 7-fevral haftaning yakshanba kuni. Tongingiz xayrli bo'lsin. Jonli efirda Zamon informatsion dasturi studiyada Bekzod Abdusamadov va Dilobar Kabulova. Assalomu alaykum. Davlatimiz rahbarining yoshlarimizni mustaqil fikrlaydigan yuksak intellektual va ma'naviy salohiyatga ega bo'lib, dunyo miqyosida o'z tengdoshlariga hech qaysi sohada bo'sh kelmaydigan insonlar bo'lib kamol topishi, baxtli bo'lish uchun davlatimiz va jamiyatimizning bor kuch va imkoniyatlarini safarbar etamiz degan so'zlari bugun kelajak vorislarini ruhlantirib kelmoqda deb bemalol ayta olamiz. Bugungi kunda mutasaddilar tomonidan joylarda yoshlar bilan turli uchrashuvlar tashkil qilinib, ularni qiynab kelayotgan muammolar o'rganilib, ijobiy hal etilyapti. Andijon shahridagi harbiy qismlarning birida ham prokuror va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ilk lavhamiz shu haqda. Joriy yil respublikamizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilindi. Joylarda esa bu boradagi tadbirlar davom etmoqda. Jumladan Andijon shahridagi harbiy qismlardan birida prokuror va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda uyushmagan yoshlarni qiynab kelayotgan muammolar o'rganildi va amaliy yordam ko'rsatildi. Mazkur prokuror yoshlar uchrashuvi hamda yoshlar bilan ommaviy sayyor qabulni o'tkazishdan asosiy ko'zlangan maqsad O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-29 dekabrdagi Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga yo'llagan murojaatnomasi hamda 2020-25 dekabr kuni mamlakat yoshlari bilan video selektor tarzida o'tkazilgan O'zbekiston yoshlari forumidagi yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasidagi qator vazifa topshiriqlarining ijrosini ta'minlashdan iborat. Mazkur tadbir davomida yoshlarga tegishli soha mutaxassislari tomonidan mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar, ularga berilayotgan imtiyozlar haqida tushunchalar berib o'tildi. Bundan tashqari, mazkur tadbirning ikkinchi qismi ochiq muloqot tarzida davom etib, yoshlarning mavjud muammolari yuzasidan murojaatlar tinglanib, ayrim murojaatlar joyida hal qilingan bo'lsa, qisqa muddat talab etiladigan murojaatlarni hal etish yuzasidan tegishli mutasaddi tashkilotlarga ko'rsatmalar berildi. Xo'jaobod tumani mudofaa ishlari bo'limida kontrakt bo'yicha xizmat kirish uchun ariza yozdim. Shu prezidentimiz buyrug'iga asosan uyushmagan yoshlar bilan ishlash bo'yicha viloyat prokurori, viloyat yoshlar bo'yicha ishlash bo'yicha boshliqlari asosida o'tkazilgan tadbirga qatnashdim. Shundan o'zimga kerakli bo'lgan gaplarni, so'zlarni oldim va ishim shu yerda hal bo'ldi. Prezidentimizga rahmat, men undan juda xursandman. Tadbir davomida 12 nafar yoshlarning murojaatlari joyida ijobiy yechim topgan bo'lsa, 18 nafar yoshlarning so'rovlari chora ko'rishga yo'naltirildi. Mukarram Bahriddinov va Xurshid Isakov Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Andijondan. Xabaringiz bor, joriy yilning 27-yanvar kuni davlatimiz rahbari boshchiligida yoshlar bandligini ta'minlash va bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish masalasida video selektor o'tkazilgan edi. Unda yurtimizda 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar soni 18 milliondan ziyod ekani qayd etildi. Bu aholining qariyb 55%ini tashkil etishi ta'kidlanib, yoshlar bilan ishlash bo'yicha yangicha tizim joriy etish lozimligi bildirilgan edi. Shu maqsadda kecha O'zbekiston xalqaro islom akademiyasida 2020 va 21 o'quv yili bitiruvchilarini mutaxassisliklari bo'yicha ishga joylashtirishni samarali tashkil etish maqsadida yoshlar O'zbekistonning eng katta boyligi, bebaho xazinasi shiori ostida ish beruvchi tashkilot vakillari va talabalar o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Tafsilotlar muxbirimiz Doston Ismoilov reportajida. Yoshlarni qiynayotgan jiddiy muammolardan biri bu ish topish masalasidir. Ko'plab maktab, kollej va hattoki oliy ta'limni tamomlagan yigit-qizlar ham ish topishda turli qiyinchiliklarga duch kelmoqda. O'zbekiston xalqaro islom akademiyasining bir qator yo'nalishlari bo'yicha bitiruvchilarni bandligini ta'minlash maqsadida ish beruvchi tashkilotlar vakillari va talabalar o'rtasida uchrashuv o'tkazildi. Durdona Shokirova ham O'zbekiston xalqaro islom akademiyasining dinshunoslik yo'nalishi bitiruvchisi. U 4-chi bosqichga o'tganimdan buyon ish qidiraman. Orzuim xalqaro tashkilotlarda faoliyat yuritish deydi. Hozir meni turli xil 30 dan ortiq tashkilotlardan kelgan vakillar bizga ish taklif qilishmoqda. 4 yil o'qib, yetarlicha bilim va ko'nikmalarga ega bo'ldik va hozirgi kunda biz ham qolgan talabalar kabi
ish qidirmoqdamiz va o'zimizga kelgusi rejalarni tuzmoqdamiz. Shuningdek, Durdona bu kabi uchrashuvlar akademiyada an'anaga aylanib ulgurganini ta'kidladi. Shu kabi tadbirlar akademiyamizda an'anaga aylangan va o'tgan yillari ham men o'zim shaxsan guvoh bo'lganman, bitiruvchilar o'ziga ish topib olganini aynan shu kabi tadbirlarda. Va umid qilamanki, kelgusida biz ham o'z yo'nalishimiz bo'yicha ishlarga joylashib olamiz. Tashkil qilingan uchrashuvda jami 234 nafar akademiyaning milliy g'oya, ma'naviyat asoslari va huquq ta'limi, dinshunoslik yo'nalishi bakalavriati talabalari hamda islom huquqi, dinshunoslik, hadis shunoslik, tarix, Qur'on shunoslik, aqida kalom ilmi va aqidaviy ta'limotlar yo'nalishlari magistratura bosqichi bitiruvchilari qamrab olindi. Bugungi tadbir albatta akademiyada har yili o'tkaziladigan tadbirlardan biri hisoblanadi va o'z navbatida bu yilgi o'ziga xos bo'lgan xususiyati bor. Tashkilotlar ko'payapti. Yildan yilga tashkilotlar ko'payapti. Ya'ni biz tayyorlab bergan qo'shtirnoq ichida aytaman mahsulotni, demak, xaridorlari ko'payapti. Va o'z navbatida bular borib, u yerga borib o'zlarining faoliyatlarida bizni uyaltirmaydilar degan umiddaman. Uchrashuvda 30 ga yaqin tashkilotlar tomonidan turli mutaxassisliklar bo'yicha ishlar taklif etildi. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, 2020-2021 yillarda akademiyani jami 462 nafar talaba bitiradi. Boshqa yo'nalish talabalari uchun mutaxassisliklari bo'yicha ishga joylashtirish tadbirlari 17-20 fevral kunlari o'tkazilishi rejalashtirilgan. Doston Ismoilov, Bobur Yo'ldoshev, Zamon informatsion dasturi uchun. Yosh avlodni nafaqat ruhan, ma'nan sog'lom bo'lishi, balki jismonan sihatligi ham muhim ahamiyatga ega. Bu borada ta'kidlashimiz joiz, yurtimizda tibbiyot sohasida ham hukumatimiz tomonidan katta e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanida qariyb 12 milliard pul mablag' evaziga bunyod etilayotgan tuman tibbiyot birlashmasi markaziy shifoxonasi haqida muxbirimiz Bekzod Qodirov so'z yuritadi. Tan olib aytish kerakki, og'ir pandemiya sharoitida shifokorlar zamonamizning haqiqiy qahramonlariga aylanishdi. Ularning ko'rsatgan fidoyiliklari evaziga minglab bemorlar hayoti asrab qolindi. Mamlakatimiz aholisining salomatligini mustahkamlash uchun albatta yaxshi sharoit va zamonaviy texnologiyalar lozim. Muzrabot tumanida qariyb 12 milliard pul mablag' evaziga bunyod etilayotgan tuman tibbiyot birlashmasi markaziy shifoxonasining 36 o'rinli bolalar va jonlantirish bo'limlari ham kelgusida zamon talabiga to'laqonli javob beradigan maskanga aylanishi ko'zda tutilgan. Mazkur tumanga tashrifimiz chog'ida tuman tibbiyot birlashmasi faoliyati bilan yaqindan tanishar ekanmiz. Binoda yaxshi sharoit yaratilgan va bemorlarga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatilayotganligiga guvoh bo'ldik. Kecha kelgandik isitma bilan. Bugun yaxshi, aholilar kecha isitgani yo'q, hamma sharoitlar joyida. Issiq suv, sovuq suv, dorilar o'z vaqtida berilyapti. Sharoitlar yaxshi. Dorilar o'zidan benzin hisobidan yaxshi qilinyapti. Hamma xonalarda konditsioner bor, issiqqina. Tuman fuqarosi O'tkir Shosaidovning aytishiga qaraganda ham shifoxonada o'tgan yillarga nisbatan anchagina ijobiy o'zgarishlar kuzatilgan. Oldingi sharoit bilan hozirgi sharoitni taqqoslasak, osmon bilan yercha farq qiladi. Bemorlar kelsa qabulxonada juda tezlik bilan kelib, o'sha mutasaddi vrachlar kelib ko'rib, diagnozlarni qo'yib, juda chiroyli davolashadi. Masalan, hamma apparatlar deyarli bor, oblastga bor apparatlarning deyarli hammasi bizga mujassam. Doktorlar, medsestralar, farroshlar hammasi juda chin dildan xizmat qiladi, hamma tomon yaxshi. Biz minnatdormiz. Tumandagi 143 650 nafar fuqaroga xizmat ko'rsatadigan ushbu shifoxonaning tez tibbiy yordam bo'limi xodimlari ham aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishda o'z mehnatlarini ayashmaydi, deydi ushbu bo'limda faoliyat yuritayotgan Amirqul Sattorov. Muzrabot tibbiyot birlashmasi markaziy kasalxonasiga qarashli shoshil tibbiy yordam bo'limi 20 ko'kaga mo'ljallangan. Hozirgi kunda prezidentimiz sa'y harakatlari bilan hamma sharoitlar yaratilgan, dori-darmon, issiqlik, sovuqlik, mana shunaqa suvlar, issiq suv, sovuq suvlar, dori-darmonlar yetishmasligi hech qanday muammo yo'q. Kasallarimiz bizdan qo'limizdan kelgancha xizmatlarni qilyapmiz. Bekzod Qodirov, Xolmat Ne'matullayev, Zamon informatsion dasturi uchun Surxondaryodan tayyorlandi.
Bugunning ayoli nafaqat mehribon ona, suyukli umr yo'ldosh, balki davlat va jamiyat ishlarida ham faol bo'lgan shaxsdir. Bugungi kunda ayollar muammosi o'rganilib, tezkorlik bilan mas'ullar tomonidan ijobiy hal etilmoqda. Ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lganlari esa muntazam ko'mak berib kelinmoqda. Jumladan, Respublika bosh prokuraturasi va uning hududiy boshqarma va bo'limlari tomonidan ham xayrli ishlar amalga oshirildi. Bu haqda muxbirimiz Islom Nishonov Farg'onadan xabar qiladi. Ayollar muammolarini hal qilish, ularni ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash borasida Respublika bosh prokuraturasi va uning hududiy boshqarma bo'limlari tomonidan tizimli ishlar olib borilmoqda. Farg'ona transport prokuraturasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi, Qo'qon mintaqaviy temiryo'l uzeli va kasaba uyushmasi hamkorligida Qo'qonda xayrli ishlar amalga oshirildi. Tashabbuskorlar dastlab birlashgan temiryo'lchilar shifoxonasida bo'lib, sohada xizmat olib borayotgan ayollar bilan uchrashdilar. Temiryo'l tizimida faoliyat yuritayotgan ishchi xizmatchilarning salomatligini muhofaza qilishdagi fidoyligi, pandemiya davrida matonat bilan xizmat olib borganligi uchun bir guruh shifokor va hamshiralarga faxriy yorliqlar, esdalik sovg'alari topshirildi. Bundan keyingi yanada ishlashimizga bu bir turtki bo'ldi. Yana ham ishlab, bemorlarimizga yaxshi muloqotda, muolajalarimizni o'z vaqtida qilib, yaxshi ishlashga, yanada o'zimiz ustimizda yaxshi ishlashga harakat qilamiz, va'da beramiz. Bundan tashqari, bugungi uchrashuvda prokuratura xodimlari ayollar bilan suhbat chog'ida ularni qiynab kelayotgan muammolar, ishdagi kamchiliklar va ushbu ishdagi samaradorlikni oshirish uchun ulardan takliflar oldi. Bundan tashqari, Qo'qon mintaqaviy temiryo'l uzelida uzoq yillar samarali mehnat qilib, bugungi kunda nafaqada bo'lgan 10 nafar ishchi xodimlarga manzilli yordamlar ko'rsatildi. Xayrli tadbir tashabbuskorlari faxriy temiryo'lchilar xonadonida bo'lib, ularning holidan xabar olishdi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarga birlamchi oziq-ovqat va ko'mir mahsulotlari topshirildi. Farg'onada bu kabi tadbirlar davom etmoqda. Islom Nishonov, Iqbol Yusupov, Zamon informatsion dasturi uchun Qo'qon shahridan tayyorlandi. Dasturimiz davom etadi. Ma'lumki, joriy yilning 5-chi hamda 12-chi fevral kunlari davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning 2020 yil 9-chi dekabrdagi ziyorat turizmini rivojlantirishga doir topshirig'i ijrosini ta'minlash maqsadida Pokistondan kelgan talabalar ishtirokida infotur tashkil etildi. Ushbu tadbirda muxbirimiz Charoz Lutfullayeva ham qatnashdi. Hozir shu haqda. MAPS bu Pokistonda yoshlar rahbarligidagi tashkilot bo'lib, u mamlakatlar o'rtasidagi o'zaro madaniy almashinuvni, yoshlarning imkoniyatlarini kengaytirishni va global do'stlikni yaratishni maqsad qilgan. Yurtimizga Pokistondan kelgan bugungi yoshlar ham ana shu tashkilot vakillaridir. Ularning bir guruhi allaqachon O'zbekiston bilan tanishishga ulgurishgan. O'zbekistonda o'ziga xos joylar juda ko'p. Biz shu kungacha Xasta imomga bordik, Xalifa Usmon davridagi Qur'onni ko'rdik. Endi Samarqandga bormoqchimiz. Bu yerda ham bizni ko'rishga, hamda o'rganishga arzigulik tarixiy joylar, masjidlar, madrasalar kutib turgani aniq. O'zbekiston musulmonlar mamlakati. Biz pokistonliklar ham musulmon dini vakili sifatida bu yerdagi ziyoratgohlar, ayniqsa masjidlarga borganimizdan juda ham xursand bo'ldik. O'zbek xalqi ajoyib, ularni do'stona munosabatidan o'zimizni yurtingizni bir bo'lagidek his etdik. O'zbekiston Imom Buxoriyni yurti, bu yerga birinchi marta kelishim rosti. O'zbeklarning mehmondo'stligini, ularning xushmuomalaligini ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Shuncha borgan davlatlarim ichida O'zbekiston eng yaxshisi bo'ldi deya olaman. Konferensiya boshlanishidan avval Turizm rivojlantirish davlat qo'mitasi tomonidan mehmonlarga musiqiy kirish taqdim etildi. Shundan keyin pokistonlik yoshlar e'tiboriga O'zbekistonning turizm salohiyatiga oid taqdimotlar namoyish qilindi. Taqdimotlar orqali ularga yurtimizning o'ziga xos joylari, milliy taomlari va sayyohlik maskanlari haqida yana bir bor ma'lumot berildi. O'zbekistondagi aynan bevosita turizm sohasidagi professionallar bilan, tur operatorlar bilan hamkorlikda Pokistonning turli viloyatlaridan, turli sohalaridan mutaxassislarni O'zbekistonga sayohatni tashkil qilgan. Ular doimiy bu amaliyotida dunyoning turli
rivojlangan mamlakatlariga yoshlarni sayohatini tashkil qilib, u yerdagi turli xil soha vakillari bilan suhbatlarni tashkil qilishadi, sayohatlarni tashkil qilishadi. Tarix haqida, u mamlakatni iqtisodi haqida ma'lumot beradigan dastur. Bu birinchi bor mana mamlakatimizga taklif qilishgani uchun bugun mana 30 ga yaqin yoshlar aynan shu dastur asosida Pokistonning dasturi asosida O'zbekistonga tashrif buyurdi. Mutaxassislarning bizga bergan ma'lumotlariga ko'ra, kuni kecha yoshlarning ikkinchi guruhi yurtimizga kelishgan va ular O'zbekistondagi deyarli barcha ziyoratgohlarga borib, tarixiy obyektlarni ko'rib, ular haqida batafsil ma'lumot yig'ishni maqsad qilishgan. Charas Utfullayeva, Sardar Utfullayev, Abbos Utbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun. Dasturimizni xorij xabarlari bilan davom ettiramiz. Xitoyda aholining barcha yoshdagi guruhlarini Sinovac kompaniyasining koronavirusga qarshi vaksinasi bilan emlashga ruxsat berildi. Bu haqda xorij nashrlari xabar bermoqda. Sinovac vaksinasi xorijda o'tkazilgan so'nggi klinik tadqiqotlar natijalariga asoslangan holda ma'qullangan. Dasturimiz davomida xorij maydonidagi boshqa xabarlar bilan ham tanishing. Ливия сиёсий диалоги форуми Швейцариядаги йиғилишида Ливия бош вазири ва президент кенгашининг 3 аъзосини сайлади. Уларнинг асосий мақсади шу йилнинг декабр ойида умуммиллий сайлов ўтказиш бўлади. Бу миллатни шарқ ва ғарбдаги икки ҳукумат билан бирлаштиришга қадам бўлади. 74 нафар делегат БМТ ташкиллаштирган жараён давомида номзодлар рўйхатини танлади. 3 кишилик президент кенгаши раҳбари сифатида мамлакат шарқида қўллаб-қувватлашга эга бўлган ливиялик дипломат Муҳаммад Юнес Менфи сайланди. Вақтинчалик бош вазир сифатида эса ғарбда қўллаб-қувватланадиган тадбиркор Абдул Хамид Муҳаммад Дбейбах сайланган. БМТ келишувни маъқуллаяпти, аммо икки куч ўртасидаги муносабатлардаги босим муваффақият эҳтимолини юққа чиқариши мумкин. 2015-йилда Ливия 2-га БМТ тан олган ғарбий ҳокимият ва Маршал Халифа Хафтар бошчиликдаги шарқий ҳудудларга бўлинган. 2019-йилнинг апрел ойида Хафтар армияси пойтахт Триполини босиб олиш мақсадида yurishni boshladi. Ammo 14 oylik harbiy harakatlardan so'ng o'tgan yilning oktyabr oyida BMT ikkala tomonni o't ochishni to'xtatish haqidagi kelishuv imzolash va siyosiy dialogga kirishga ko'ndirgan. Parijdagi eng yirik tungi klublardan biri koronavirusga test topshirish markaziga aylantirildi. Fransiyaning ko'ngilochar muassasalari qariyb 1 yildan beri yopiq. Xo'jayinlar shu yo'l bilan klublarni qutqarib, pandemiyaga qarshi kurashda hissasini qo'shmoqchi. Buyuk Britaniya ham shunga o'xshash yo'l tutyapti. U yerda klublar emlash markazlariga aylantirilmoqda. Qirollikda emlash jarayoni qit'aga nisbatan yaxshiroq vaziyatda. Kinoteatrlar, otchoparlar va savdo markazlarida emlash ishlari allaqachon boshlangan. Klub egalari ham bunga qodir ekan. Liklarni ko'rsatishmoqda. Germaniyaning Baden-Württemberg yerida joylashgan Wangem im Alge ko'chki ko'chishi oqibatida bir necha uy aholisini evakuatsiya qilishga to'g'ri keldi. Ko'chkining uzunligi 80 metrni tashkil etgan. Hozircha qurbonlar va jabrlanganlar haqida ma'lumotlar yo'q. Ehtiyot chorasi sifatida aholi vaqtinchalik boshqa joyga ko'chirilgan. Budapeshtdagi yirik pitseriya uysiz jonivorlarga uy topshirishda yordam berish bilan shug'ullanmoqda. Pitseriya kuniga 2,5 mingtagacha buyurtma qabul qiladi. Biz qutilarga uysiz kuchukchalar rasmi va QR kodlarini yopishtiramiz. Sahifaga kirgan odam har bir itning o'z profili borligini ko'radi, deydi koordinator Andre Kodalani. Faollarning aytishicha, Vengriya poytaxtidagi jonivorlarni saqlash markazlari to'lgan. Qari va kasal itlarning uy topishga imkoni kam. Shuning uchun daydi itlar soni ko'pligicha olmoqda. Ularni yuborish uchun joylar yo'q. Karantin sharoitida markazga kelib it tanlovlari soni kamaygan. Shuning uchun ushbu g'oyani hukumat qo'llab-quvvatlamoqda. G'oya mualliflari u o'zini oqlaganini aytmoqda. Pitsa tufayli ko'pgina jonivorlar o'z uyini topdi. Kelajakda mushuklar haqidagi ma'lumotlarni ham qutiga joylash rejalashtirilgan. Bu bola Burkina-Fasoning zamonaviy kardiojarrohligini yuziga aylandi. U va yana 4 nafar bola ochiq yurak operatsiyasini muvaffaqiyatli o'tkazdi. Bu Afrika davlatidagi birinchi ochiq operatsiyadir. Ularni yevropalik va mahalliy jarrohlar amalga oshirdi. Men operatsiyadan so'ng Messiga o'xshagan futbolchi bo'lmoqchiman, deydi 9 yoshli Landry Nyon. Bolaning nafas olishda muammosi bo'lgan. Shifoxonada Landryga yurak yetishmovchiligi tashxisi qo'yilgan. Fransiya xayriya tashkiloti u va yana 4 bolani jarrohlik amaliyoti uchun tanlab olgan. U yerda yevropalik mutaxassislar mahalliy hamkasblariga o'z malakasini o'rgatdi. Ularning aytishicha, maqsad Burkina-Fasoda bunday operatsiyalarni mustaqil o'tkaza oladigan jamoani shakllantirishdir.
Ayni damga qadar sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Sizlar bilan 13:00 ga qadar xayrlashamiz. Omon bo'ling.